Mayli jo'ra, yaxshi qol. Ya aytgancha anavi eshitdingmi? Ko'chada bo'ri odam paydo bo'ldi. O'zi odam ekanu, oy to'lishgan payti bo'riga aylanar ekan. Jo'ra, bugun sizlarga qolsamchi? Ya bilasan, jiyanlarim to'la, joy yo'q. Nimachi? Sutочный kvartira yo'q, mana shu domlarda. Ertalab tushishi bilan chiqib ketaman. Ha, uyingga ketaver, yo qo'rqayapsanmi? Yo'q, bo'pti, men bo'pti. O'zimni chalg'itib yetib olaman. 10ga kirganda tug'ilgan kunim zo'r bo'ladi. Hamma qarindoshlar kelgan. Maktabni bitirganda vipsni o'qiganmiz, hamma xursand edi. Ey bola. Ey bola! Kimsiz? To'xta, yo'limdan adashib qoldim. Katta yo'lgacha birga ketamiz. Men bu tomonga ketyapman. Aldama, bu yoqqa ketyapsan. Yo'q. Anga bir gap aytaymi? Mani suyagim yo'q. Jon aka, unaqa qo'rqitmang, qani bering. Bu aka, jon aka, bor suyagingiz. Yo'q, qizlarga suyagim yo'q. Qizlarga nimangiz yo'qligini menga nima qizig'i bor, qo'rqitmang aka. Sendan iltimos yo'llaring yo'l. Man ham aytaman. Bo'ri odammisiz?